گلبدن بگم عالمگه مشهور شاخ زخیرده محمد بابر شاخنین اوچونچ قزه و تاریخده همایون نامه ناملی مشهور اثر بلند نام قالدرگن تیموری ملیکلردن برده گرچند گلبدن بگم نین آنسه tarixda Dildor og'acha nomi bilan shuhrat topgan Dildor begim bo'lsa-da tuqqan onasi, lekin Bobur Mirzoning farmoniga binoan Gulbadan begim katta malika, Bobur Mirzoning suyukli rafiqasi Mohim begimni qo'lida tarbiya topgan. Gulbadan begim Kobulda tug'ilgan. Boburiy malikalar ichida munosib tarbiya olgan va otasining ijodkorlik qobiliyatini, ayniqsa nasr yozish qobiliyatini o'ziga meros qilib oldi. Gulbadan begim dastlab Bobur Mirzoni saroyida, keyinchalik og'asi Humoyun Mirzo saroyida va Humoyun Mirzo vafotidan so'ng jiyani Akbar Shohning saroyida istiqomat qildi. Va bir kuni Akbar Shoh Gulbadan begimga Firdavs makon va Jannati Oshiyon hazratlar haqida bilgan nimaki bo'lsa yozingiz degan farmonini oldi. Jannat Firdavs makon bu yerda Bobur Shoh nazarda tutilyapti. Jannati Oshiyon Humoyun Mirzo nazarda tutilyapti. Ya'ni bobosi va otasi haqida, Bobur Shoh va Humoyun haqida nimaki bilsangiz yozingiz degan hukmiga binoan Gulbadan begim Humoyun noma nomli tarixiy bir asarini yozib qoldiradi. Bu asarni Bobur nomani ingliz tiliga tarjima qilgan mashhur ingliz olimasi Beveridge xonim, Anetta Beveridge xonim ingliz tiliga o'girgan va dunyo adab, umuman dunyo tarixida, madaniyati tarixida bu asar juda katta o'rin tutishini haqli ravishda e'tirof etgan. Gulbadan begim turkiy tilini ham juda yaxshi o'zlashtirgan va o'sha payt an'analariga muvofiq bu asarni forsiy tilda yozib qoldirgan. Va yana eng muhim jihati, masalan, Bobur nomada vaqoi, Bobur vaqoi nomi bilan atagan Bobur nomada ba'zi voqealarni tafsilotiga u qadar chuqur berilmay ketgan o'rinlari bo'lsa, Humoyun nomada Gulbadan begim ana o'sha Bobur Mirzo chuqur to'xtalmay o'tgan voqealarni ham bor tafsiloti bilan bayon qilganligi bilan bu asar alohida ajralib turadi. Tarixda o'zini Humoyun noma nomli asari bilan qolgan mashhur malika haqida ingliz yozuvchisi nafaqat Angliyada, Hindistonda ham o'zini yozganlari bilan mashhur bo'lgan adiba Rumer Godenning Gulbadan nomli asari bitilgan. Mazkur asar o'zini tarixiy faktlarga asoslanganligi va nafaqat tarixiy ma'lumotlar bilangina cheklanib qolgan muallif, mana shu tarixiy ma'lumotlarni badiylashtirgan holatda chiroyli talqinlar bilan beradiki, bu narsa asarni badiiy qimmatini juda ham oshiradi. Birgina Gulbadan begimning ismi borasida adiba Rumer Goden shunday bir fikrlarni aytadi. Afg'on atirguli, Iron atirguli qanchalar go'zal bo'ladigan bo'lsa, Gulbadan begimning ismi ham, jismi ham ana shunday go'zal ekanligini go'zal tashbihlar bilan tushuntirib beradi. Va Gulbadan begim Bobur Mirzo saroyida onasi Mohim begim tarbiyasida juda ham zaki, oqila qiz bo'lib voyaga yetadi. Nihoyatda chiroyli tarbiya ko'radi. Va meni e'tiborimni tortgan jihati, mana shu asarda adiba Rumer Goden ham bu narsaga e'tibor beribdi. Boburiylar saroyida ayollarni nafaqat ma'naviy tarbiyasi, ularning jismoniy tarbiyasiga ham alohida e'tibor qaratilganligini tilga olib o'tibdi. Masalan, Bobur Mirzo Hindistonni ishg'ol qilgandan so'ng, Hindistonda o'zini saltanatini barpo etganidan so'ng, Kobulda harami qolgan bo'ladi, ayollarni Hindistonga chorlaydi. Ana o'sha paytda Hindistonga ketish chog'ida daryolardan oshib o'tishga to'g'ri keladi. Shunday paytda boshqa askarlar va boshqa xizmatchilar qatorida Mohim begimdek malika ham suzib o'tishini yozgan.
qarang, daryodan suzib o'tishin. O'sha paytda, deyapti adiba, boshqa Boburiy malikalar singari Mohim begim ham suzishdan juda yaxshi xabardor bo'lgan, deyapti. Chavgon o'yinini o'ynata olishi, qilichbozlikda ham mohir ekanligi va hattoki bu asarda ot minishi va mohir chavandoz ekanliklarini ko'rsatadi va Rumer Godenni bir joyda badiylashtirgan holatda ko'rsatib o'tadi. Ma'lumki, Kobul shamollari bilan mashhur edi. Kobulda jajji bolachalar varrak uchirishardi. Kichkin o'sha bahor chog'ida, shamol vaqtida varrak uchirishardi. Jajji Gulbadan begimga ham otasi Bobur Mirzo, garchi varrak uchirish o'g'il bolalarni o'yini bo'lsa ham, ruxsat beradi qiziga varrak uchirishda ehtimol deydi badiylashtirib. Jajji Gulbadan ham ana o'sha chiroyli varraklarni uchirayotgan chog'ida xayolga tolgandir, chiroyli bir o'ylarni boshidan kechirgandir degan badiiy lavhalarni uchratamiz. Bu asarni faqat tarixiy faktlargagina tayanib qolingan biografik asar sifatida emas, badiylashtirgan holatda ko'rsatib bergan voqealarni, tarixiy voqealarni ham, Gulbadan begimni qalb kechinmalarini, otasi Bobur Mirzo haqidagi o'ylarini, og'alari Humoyun Mirzo haqidagi, Kamron Mirzo haqidagi o'ylarini chiroyli tarzda ko'rsatib bergan asar hisoblanadi. Va eng qizig'i, Boburiy malikalar e'tiborimni tortgan jihati turkiy tilni, forsiy tilni, arabiy tilni va hattoki kitobni oxirida jon berayotganda Gulbadan begim Hamida begimni qulog'iga jiyu deb shivirlaydi, hind tilida shivirlaydi. Demak, hindiy tilni ham puxta o'zlashtirishga muvaffaq bo'lgan. Bu Boburiy malikalarni asilzodaligi va yaxshi tarbiya, ta'lim ko'rganligini dalolatidir. 1526 yilda Bobur Rajputlar bilan bo'lgan jangda Rano Sangoni tormor qilib, uni qalasini qo'lga kiritadi va ma'lumki, o'sha yerdagi ayollar, haramdagi ayollarni ham o'zini mulki sifatida, qo'lga kiritgan mulki sifatida o'zini haramidagi ayollarga hind kanizlarini, har bir ayolga hind kanizlarini inom etadi. Va endi qarang, Boburiy malikalar musulmon ayollari bo'lganligi uchun asosan yuz va qo'llari ochiq bo'lgan, boshqa qismlari chiroyli liboslar bilan yopiq turgan. Ularda mana shunday ta'riflayapti Rumer Goden, Boburiy malikalar beli va sochlari ochiq turadigan, burnilariga buloqi osilgan, turli xil oyoqlariga turli xil tangalar, turli xil taqinchoqlar osilib turgan hind raqqosalariga qiziqsinib qarashardi. Ular uchun bunday ayollar juda ham qiziq edi va ayni chog'da qarang, yozuvchi har taraflama talqin qilib, hammani nuqtai nazarini berishga intilishi bilan ham qimmatlidi asar va o'sha Hindistonni issiq iqlimiga moslashgan hind kanizlarini sovuqda sal qiynalganligi va til bilmaganligi va o'zini vatanini, quyoshli vatanini sog'inib, shunday chiroyli ko'zlari mayus tortib qolishlarigacha tasvirlaganki, bu narsa bir tomonlama emas, mana asarni hamma tomonlama qimmatini oshirgan. Boburiylar davridagi ayollarga munosabat juda yuksak bo'lgan. Yuksak hurmat ehtirom ko'rsatilgan. Har bir shoh, Bobur Mirzodan tortib, Bobur Mirzodan so'ng taxtga chiqqan Humoyun Mirzo ham, Akbar Mirzo ham, Jahongir nomi bilan chiqqan Shahzoda Salim ham, hammasini davrida ayollarga bo'lgan ehtirom, e'tibor yuksak darajada bo'lgan va Rumer Goden yana bir voqeaga e'tibor qaratibdi. Ya'ni butun dunyoga, Yevropaga Bobur Mirzoni ayol zotiga ehtirom ko'rsatuvchi hukmdor sifatida ko'rsatadigan bir nuqtaga e'tibor qaratgan, ya'ni o'sha Mohim begim boshchiligida kelayotgan haram ahlini kutib olish uchun, Mohim begimni kutib olish uchun Bobur Mirzo yo'l bosib, o'zi qarshisidan chiqib kutib oladi va otidan jilovidan tutib yonida yuradi. Mana shu voqeani o'qigan yevropaliklar Bobur Mirzoni ayol zotiga ehtirom ko'rsatuvchi mard erkak, haqiqiy yuksak tarbiya ko'rgan erkak sifatida
تم برشده من شو واقعه لرنه خم چرایلی ترزه کرسطه برگن رومر گادن و گلبدن بگیم نوشه کچکی این قزلاغلیک چاقدن تارتب اوی خیال لره یعنی قیس تاریخی واقعه صادر بولگنده گلبدن بگیم نه اونگه مناسبت قنده بولگن لگنه حتی که بلکه شونده بولگندر دیگن تلقیلر تخمیلر بلن بیرده که بخم انگلیز عدیب بسنه شرق ملیکیسنه قنچالیک حیاتنه چکور بلشنه کرسطده بو اثرنه رومر گودن گلبدن بگیمنین خمایون نامه اثر دیگه فکتلر اساس دیازگن تاریخچیلر خمایون نامه اثرنه بابر مرزانین بابر نامه اثرنین دوام صفته ده قبول قلدلر و بونگه حقلی درلر باعث بابر مرزا مثلا شاخ بگن دائمی متصل جنگلرده سلطنت اشلر بلن بند بولگن و قول قچان بوشگن چاغلرده گنه وقایینه بیتگن و بعض واقعیلر استده مثلا طلق تفصیلاتلار بلن بیان قلمه اتگن بولش ممکن لیکن جد جگل بدن بگیم بو واقعیلرگه اوز گواخ بولگن یا که یقن نمالردن سرایدهگی یقن قرمداش عملدارلردن طلق تفصیلاتن اشتگن بولگن لگه چون خمایون نامه ده انا اوش واقعیلرنه هم طلق تفصیلاتلار بلن بیان قلش کرشگن گلبدن بگیم حقیدهگی اوش بو اثر تورت تقسمگه بولنده دمک بو نایاب تاریخی اثرنه بابر شاه برینچ قسم بابر شاه دوره ikkinchi qismi Bobur shoh deb ataladi, uchinchi qismi Humoyun Mirzo davri va to'rtinchi qismi Akbar shoh davriga bo'linadi. Va har bitta qismni, birinchisi demak, o'sha Hazrati Boburni Temuriylar saltanatining merosxo'ri sifatida Samarqanddagi, Andijondagi va Mavronnahrdagi qilgan ishlari va Kobulda davlat tuzib, Kobuldagi davlatdan Hindistonga qarab yurishini o'z ichiga olgan birinchi qismi va ikkinchi qismi Bobur shohning alohida fazilatlari, uning ijodkor sifatidagi Vaqoi nomli mashhur tarixiy asarini yozgani va ota sifatidagi Bobur shohni ko'rsatishga harakat qiladi va uchinchi qismida demak Humoyun Mirzo, Bobur Mirzo saltanatining munosib davomchisi bo'lgan Humoyun Mirzo haqida va Humoyun Mirzoni Gulbadan begim og'am hazratlari deb e'zozlaydi. Og'asi Humoyun Mirzoga ehtiromi, hurmati, muhabbati juda yuksak bo'ladi, chunki ular bir onani tarbiyasini olishgan bo'ladi. Humoyun Mirzoni masalan Mohim begim o'zi tug'ib tarbiya qilgan va Gulbadan begimni ham bu oqli ayol tarbiya qilganligi boismi yoki bir o'zi shunday mehribon bir nima deydi ichki olami shu qadar go'zal ayol bo'lganligi uchunmi o'zini og'alarini juda bir yaxshi ko'rgan ularga hurmat bilan muomalada bo'lgan va to'rtinchi qismi Akbar shoh davriga bag'ishlangan Akbar shoh ma'lumki Humoyun Mirzodan keyin taxtga chiqqan garchi bobosi singari juda barvaqt taxtga chiqqan bo'lsa ham lekin davlat boshqaruvidagi qilgan buyuk ishlari saltanatni birlashtirishdagi ko'rsatgan jasoratlari va ma'naviy tomondan yoki bo'lmasa bir ilm madaniyatni rivojlantirish uchun hattoki diniy bag'rikenglik qilib diniy bag'rikenglik bilan davlatni boshqarganligi natijasida Akbar shoh davrida ayniqsa juda bir gullab yashnadi. Mana shularni hammasini demak Humoyun nomi asarida Gulbadan begim qanday ta'riflagan bo'lsa, bu asarda Rumer Godin Gulbadan nomli asarida juda chiroyli tilda, ajoyib uslubda, ilmiy ommabop uslubda kitobxonlarga bayon qiladi. Va bu narsa asarni kitobxon tomonidan oson o'qilishini ta'minlaydi va o'qigan kitobxon bu asarni ingliz adibasi emas, sharq adabiyoti, sharq tarixidan, madaniyatidan yaxshi xabardor bo'lgan sharq kishisi yozgandek taassurot bilan o'qiydi. Va buni kitobxonlar albatta o'qib ko'rishlari lozim.